3 kilo pul deb tashlang, haydang traktorni, haydang. Keling Feruz aka, Feruz elektrik. Mikrofon bo'l, mikrofon men baqib bitta gapirsinlar. Qosim aka. Qani harakat qiling bo'lin. Bering, Qosim aka bitta. Ha, ha. Keldi-da. Feruz elektrik keldilar. Ha, bo'ldi Feruz bering Qani alollang, alollang, polon alollang, qani mahkam bo'ling, polon mahkam bo'ling. Ha, chopilsin. Choping polon, choping 3 kilo pul. Gapiring. Og'aylar mana 85 ukalarim qo'mondon Sharofiddin yonimda. Bu o'yinchoq zot emas og'aylar, 3 kilogram pul bu. Xohlaganingcha soni bor. Takari bu umrat bo'lsa. Somonga kirasan, qo'sh piyodalar. Bir yigitdan taqimda tushadi, 3 kilo pul bu o'yinchoq emas. Mana Sharofiddinning soni bo'lasan. Ishida bilmayman valyutasi ham bormi. Takani muhosaba. Bir yigitdan tushadi. Yo'q, yo'q, somonga chopsama, chopsama polonga. Uloq tomondan bor. Aylantirib kirgizasan. Bu 3 kilogram pul. Mana qo'mondoni yonimda Sharofiddin. Tavakkal bermaydi bular. Savob ishni ko'p qilgan. Yuqoriga chiqma. Taka bosilib jo'nagan, qoch. Bir yigitda keladi. Qoch. Alo! Bitta kelyapti, bitta kelyapti. Ha, yo'q, yo'q, og'aylar o'p dedi. Oqsoqollar o'pini ko'rdi. Mirsodiqni o'zi ham aytyapti. Biz hech kimni ranjitish niyatimiz yo'q. Bu kilogram pul. Qo'shma qayta boshlanaysiz. Qayta boshlanaysiz. Bo'ldi polonlar, e'tirozga gap yo'q. E'tiroz kerak emas. Ipga solim berilmaydi. To'y takani. Traktorga aylanglar polonlar, traktorga. 3 kilo pul qaytadan qo'yiladi. Hech kim hech kimdan xafa bo'lmaydi. Hamma qarab o'tiribdi. Duvonbegilar bu. Mirsodiq aka shu yerga. Ya qo'ydinglar, sen bu yerga olamisan, Bay bay deb, bay bay qildinglar. Polonlar traktorga aylanglar, 3 kilo pul qaytadan qo'yiladi. Anga ayting, nima takani.